9 yıl kamoda şu xursandchiliklarini, qiyinchiligini tortdim, azobini tortdim. 9 yil bu katta vaqtdan bu 9 yil ichida bitta bola voyaga yetib 9 yoshi dunyoga kelib 9 yoshga kiradi. Shu 9 yil ichida shu joylarda azobini ko'rib chiqdi. Oldin boshqa odamdan hozir umuman boshqa odamman. Qamalish sababi nima bo'lgan? Mashinada pul bor deb aytgansan, nakolka bergansan. Bosqinchilikni qo'yishgan Harilla Hamidov men bilan birga bo'lgan. Salom ona, ona jonginam. Yana sizga yozyapman maktub. Sochingizda oqlar ko'paydi. Men gunohkor o'g'lingiz kutib. 9 yil qamoqdan chiqqanimdan keyingi o'zgarishlar odamlarda mehr-oqibat yo'qolib ketibdi. Hozir mualliflik bo'lsa ham qo'rqmaydi. O'zbek konsertga borib, daje ularni aytdimam. Ular yaysan bo'ldi, tegishli chorani ko'ramiz dedi-da, yana ular tegishli chorani ko'rmadi. Yana shundayligicha tashab qo'ydi. Mana bu ham o'g'illik-da. Bu o'g'illik hisoblanadi bu ham. Bir odam mulkiga ko'z olaytiryaptimi? Bu ham jinoyat. Endi men shu ochiq gapirishni yaxshi ko'raman-da. So'ramasdan mana Xorazmli u bolani vobshe tanimayman. Kim u bola? Qayerdan kelgan u bola? Meni yo'paramga chiqmayapti u bola. Bir kemeri ham Nilufar qo'shig'ida aytibdi. Kim? Bunyod Saidov degan ekan u. Kim u? Men tanimayman u bola. To'g'risida. Lablaringdan endi kim o'par? Lablaringdan endi kim o'par? Jonim meni Nilufar. Jonim meni Nilufar. Endi hozir u odam bilan ko'rishadigan bo'lsangiz, muxlisiz bo'lganman dedi. Men gaplashmasdan oldim bilan. Qamoqdagi paytimda как будто мен to'g'risi yo'q bu dunyodan uje yo'qman deb o'ylab Mohim degan qo'shiqchi qiz bor ekan. Tanimayman bu qiz, kim bu qiz? Bu qiz ham Orashq bunchalar shirinsan shirin degan qo'shig'imiz bor. Shu qo'shiqni so'ramasdan qanday uyatmasdan u qiz bola bo'lsa qo'shiqda aytib, men shulardan xafa bo'laman xolos, shunaqa insonlardan xafa bo'laman. Bunaqa insonlardan har narsa kutsa bo'ladi-da. Qanday u sevgan qizimga yozgan qo'shiqda u qiz bola aytadi. Shu jahli chiqadi endi bolalar guruhi, Shahzod guruhi, Shams guruhi, shular hammasi do'stlarim bo'lgan, Otabek Madrahimov, hammasi shular bordi keldi bo'lgan. To'g'risini aytsam, show biznesda hali do'st. Ey sinfdosh, ey sinfdosh, unutma do'stlaringni, eslab yuraylik maktab chog'larini. Assalomu alaykum Intervyu TV kanalining aziz muxlislari. Mana biz bugun to'g'risi Intervyu TV kanalida juda ham bir o'ziga xos intervyu bo'lishi kutilyapti. Avvalo xudo afsonaviy oqshom guruhining yakkaxoni Zokir aka Sobirov bilan intervyu qilamiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Salomatmisiz? Yaxshi keldingizmi? Sizni ko'rib turganimizdan juda ham xursandmiz. Rahmat katta. To'g'risi bizning avlod sizni qo'shiqlaringizni uncha yaxshi bilmaydi, lekin juda ham men ham bilganman. Ey sinfdosh qo'shig'ini yoki Nilufar qo'shig'ini, hozir mana YouTube'da ham Rashq degan qo'shig'i yana eshitdik, boshqa qildik. Oqshom guruh haqida endi bilganlar bor va bilmaganlar ham bor. Oqshom guruh haqida gapirib bersangiz dastavval. Oqshom avvalambor assalomu alaykum yana bir marta. Barcha muxlislarimizga. Oqshom guruhi haqida gapiradigan bo'lsak, oqshom guruhi shu 1989 yili bu guruhda oqshom guruhi ochilgan. U oqshom guruhi vaqtida maftun guruhida qo'shiq aytgan bolalar, Janob Mirzo, shular oqshom guruhini ochishgan. Shu paytda biz ulardan ko'ra yoshimiz ozgina kichikroq edi. Shularni oldida yurardik. To'g'risini aytganda biz bu san'atdan sal
çeker oldaydı bu paytda. O'qiganmiz to'g'ri muzikalikda o'qiganmiz, lekin sportni yaxshi ko'rganim uchun sport sohasida edi. Keyin shu oqshom guruhini ochishganda qiziqib, shularga qiziqib borib, oldiga borib akalar bilan gaplashib, ya'ni ustozlarimiz ham akalarimiz borib shu Jonon Mirzo, Mirzo akamiz oldiga borganmiz, borib suhbatini olganmiz. Aka, ko'nglim sezyapti. Bu qo'shiq birinchi marta aytishim, lekin aytsam sizdan ko'ra ko'proq ko'tarilib ketaman deb aytganman-da to'g'risi. Ya'ni haqiqatda gapirish kerak-ku. Desam ishonmagan. Yo'q, bo'lishi mumkin emas deb. Keyin kelindida shu pianinoda qo'shiq aytishadi, kuy bastalab o'zi qo'shiq yaratadi Mirzohid. Jonon Mirzo. Kelindidan bitta qo'shiq aytirib ko'ring dedi. Mayli dedi. Keyin shunda bitta qo'shiq aytirib ko'rgan. Bir ko'rishda sevib qoldim degan qo'shig'i. Shu qo'shiqda aytdim, haqiqatda Mirzohidga yoqdi qo'shiq. Keyin Toshkentga keldim. Toshkentda 95-yil yili Pashin studiyasida ungacha Andijonda aytib yurdik. Endi kattaroq respublikaga 95-yil yili keldimda tanilganimni aytib bermoqchiman endi. Ungacha xirg-xirg yoya qilib, yoda buyoda aytib yurdik. 95-yil yili Pashin studiyasi bo'lardi. Shu yerga borib, shu qo'shiqni yozdim. O'zim uchun yozdim. Yozib shu ko'chaga u paytda hozirgiga o'xsha unaqa rivojlanmagan kasetalar, magnitofonlar bo'lardi. Shunda shu qo'shig'imni Zukozapsdagi akalarimiz, oshnalarimiz shu qo'shiqlarni qo'yib, o'zim bilmagan holatda u qo'shiq hit darajasiga chiqib ketib qoldi. Hozirgi paytda endi uni nima deb piar deydimi? Shunaqa shlager bo'ldi-da xullas. Keyin ko'chada yurish ham qiyin bo'lib qoldi. Uja ham Andijon kichkina joy, Andijonga borib olganman, Toshkentda qo'shiqda aytganman, Andijonga borib olganman, Andijon kichkina joy, hamma qo'li bilan ko'rsatadigan bo'ldi, bozorlarga ham kirolmaydigan bo'ldi. Xullas, gapirgan gapimni oqladim. Oqlagandan keyin u bola o'zi haqiqatda qoyil dedi. Endi shuni dedi, haqiqatda sizga tushar ekan, shu oqshomni siz yurgizing deb, shu oqshomni nomi bilan bergan shu qo'shiq, shu oqshomda shu bergan bo'yi mana hozirgi vaqtgacha shu oqshom guruhi Zokir Sobirov bo'lib qo'shiq aytib kelyapsiz-da. Tushunarli. Ijodda menimcha siz endi mana 95-yillar deyapsiz. Men u paytda 2 yosh bo'lgan ekanman. Ijodda adashmasam juda ham ko'p tanaffus bo'lgan sizda, to'g'rimi? Necha yillik tanaffus bo'lgan? Tanaffus ijod 9 yil tanaffus bo'ldi. 9 yil. Sababi nimada? Endi to'g'risini aytgan yaxshi hamma narsani. Bu ijodni mana 95 yili respublikada boshlagan bo'lsak, 95, 96, 97 o'sha padriyat qo'shiqlar aytgan qo'shig'imiz hit darajasiga kelib omad keldi-da endi Xudo tomonidan Alloh shunaqa omad berdimi? Tanilib ketib qoldik, o'zimiz bilmagan holatda tanilib ketib qoldik. Haligi odam tanilgan sari dushmani ham shu tanilish bilan barobar ko'payar ekan-da. Endi dushmanlar ko'payib, biz endi bilmaymiz, dushman kim, do'st kim. Xullas e'tibor bermagan ekanmiz, dushman ham shu ko'payib, oxiri shu qo'shiqda orqasidan ham ko'tarildim, ham maza qilib, o'ynab, kulib yurdim-u, o'zimni yaxshi ko'rgan kasbimni qildim-u, lekin shuni orqasidan 9 yil qamoqda shu xursandchiliklarimni, qiyinchiligini tortdim, azobini tortdim. Endi bu narsa to'g'ri, har kimda ham do'st, dushmanga ham ro'yo ko'rmaymiz bu narsani. Men 9 yilda men juda ko'p narsani o'zim oq bilan qorani ko'chada yurgan vaqtda oq bilan qorani ajrata olmayman deb o'ylardim-da. Lekin bu narsa noto'g'ri ekan. Qachonki shu odam o'zini ichidan o'tganini o'zi bilsa, qachonki dushmanga ham ravo ko'rmayman, shu qamoqda bo'lsa, yaqinlaridan uzoqda sog'inch bo'lsa, kim qanaqa
kim yaxshi, kim yomonini shu yerda anglab ham yetdim. Keyin hali nima deydi? 9 yil bu katta vaqtda endi bu 9 yil ichida bitta bola voyaga yetib, 9 yoshi dunyoga kelib, 9 yoshi kiradi. Shu 9 yil ichida shu joylarda azobini ko'rib chiqdi. Endi o'zimga juda katta xulosa chiqardim. O'zimga bir tomondan juda ham yaxshi tomonlari bo'ldi. O'zim uchun dunyo qarashim boshqacha bo'ldi. Oldin boshqa odam edim, hozir umuman boshqa odamman. Allohga behisob shukr, yetkizganiga shukr, mana shunchalik sog'-salomat. Shu yillarda ham mana muxlislarimiz bor ekan. Shu yillarda ham bizni qo'llab-quvvatlab, shu yerda ham ishonmay, shu ko'chada qilib yurgan kasbimni, ya'ni san'atkor bo'lib, hofiz bo'lib, shu yerda ham qo'shiq aytib yurdim. Shu qo'shiqni orqasidan haqiqatda aytish kerak, Xudo yuqtirgan ekan. Shu yerda ham baribir dushmanlarim, sindiraman degan dushmanlarim shu yerda ham sindira olmadi. Nimaga? Xudo yuqtirsa, hech kim albatta qo'l yetmaydi ekan. Shu yerda mana Xudoga shukr, hurmatim bo'ldi. Shu xodimlar ham juda yoqtirardi. Shu sahna bo'lardi, shu sahnada qo'shiq aytardi, har xil qo'shiqlar yaratardi. U yerda endi shaharcha u ham bitta kichkinagina shaharcha. Yetti qonuni, qoidasi boshqa, ko'chada boshqa, yetti boshqa. Shu yerda ham mana hurmat topib, hurmat bilan yaxshi bo'lib chiqdik, Xudoga shukr. Shu sababdan 9 yil yo'g'ildik. Tushunarli. Bu mana 95-yildan to'kim shu endi nima deydi? Qamoqdagi qamoqqa tushib qolganigacha bo'lgan davr qanaqa bo'lgan? Misol uchun konsertlar bo'lganmi? Yoki bir aytmoqchimanki, mana sizni aytayotgan vaqtingiz Tohir Sodiqovlar juda eng mana bizlar biladigan va lekin ular ijodi umuman to'xtatmaganligi uchun mana bugungi kunda ham deylik, ular haqida bitta gap yuradi, ikkita asrda ham, ya'niki shu 90-yillarda ham hit darajasida qo'shiqlar yaratgan, ijod qilgan va mana 2000-yillarda ham mana deylik, mana hozirgi paytlarda ham u hit qo'shiqlar yaratyapti. To'g'ri. Bolalar. Sizda qanaqa bo'lgan? Misol uchun 95-yildan toki u yog'i konsert berganmisiz? Show biznesda deydi, o'rin qanaqa bo'lgan? Endi buni to'g'risi o'zimga o'zim hali o'rin bera olmayman. Lekin u vaqtda to'g'ri aytyapsiz. Birinchi shu bolalar guruhi chiqqan, Lastimay chiqqan, shunga qiziqib bolalar guruhi chiqqan. Ruslan Sharipov bo'lardi. Shu bolalarni tashkillashtirgan. Undan keyin pashti barobar bir yil u yoq bu yoqqa chiqqanmiz oqshom. Keyin Maftun, Shahzod, Shamiz, Do'mbirovod, Semruh A, Semruh B shunaqa guruhlar bo'lar edi. Bonu, Laylo, Alvakillar keyin chiqdi ular. Shunaqa guruhlar bo'lar edi to'g'ri. Keyin hozirgi mana ko'pchilik mana gap borda, hozir mana nimaga qo'shiqchilar ko'p, hozir ko'tarilish juda ham qiyin. Bu hamma narsa Xudodan. Karvon ko'p, rizqi bo'lak. Albatta. U paytda ham, u davrda ham qo'shiqchilar juda ko'p edi. Temboli u paytda yaxshi xopizlar ko'p edi. Mana Oxun aka rahmatli, Muhriddin aka, to'g'ri. Nuriddin Haydari juda kuchli qo'shiqchilar edi-da. Undan tashqari mana guruhlar ham juda ham ko'p edi. Bu Alvakil hozir odamlarning ko'ziga anaqa bo'lgan bilan Alvakil o'zini paytida zamonda eng birinchilardan bo'lganda, mana Tohir bolalar deb, Otabek Madrahimov, biz chiqqan vaqtda chiqqanlar bular, Shahzod Rashid Xoliqov, Laylo Rahmanli birga ijod qilganmiz, birga duet qo'shiq aytganmiz. U qizam o'tib ketdi mana. Demoqchiman, u vaqtda ham hozirgi davrga o'xshab, u vaqtda ham o'zining davri bor edi, qo'shiqchilari ham hozirgiga o'xshab juda ham ko'p edi. Shu vaqtda shuncha qo'shiqchilarning ichidan muxlislarning yuragidan joy olib, biz ham qandaydir Xudo yuqtirib, shu otilib chiqdik. Muxlislarga sazovor bo'ldik mana. Ozmi ko'pmi, butun respublikada konsert berdik. U paytda konsertlar juda ham zo'r bo'lardi. Hozir ham ko'pchilik aytadi, konsert qilsa bo'lmaydi. Konsert odam kirmaydi, yo'q. Konsert qilish uchun nima qilish kerak? Konsert qilish uchun odam o'zini ustida ishlash kerak. To'ylarga kamroq borish kerak. Otarchi
bo'lsa, to'yga borsin. Agar xo'p biz haqiqiy san'atkor bo'ladigan bo'lsa, reklamaga ko'proq ishlab turib, shu iloji boricha shu televideniyada reklamani qilib, konsertlar bersin. Har xil bo'lgan mana viloyatlarimiz ko'p O'zbekistonda. Bu paytda shu hamma joylarda viloyat konsert berib yurardik. Juda ham zo'r davrlar. U davrlarda endi esda qolarli davr bo'lganda, eslasiz. Endi Xudo xolasa keyingi mana hozir mana 9 yildan so'ng mana hozir yana chiqdik, mana Xudoga shukr. Ijodni yana boshladik. Yoshimiz unaqa katta bo'lmasa ham o'rta yoshdamiz. Endi bilmadim, muxlislarimiz qabul qilsa yana yangi qo'shiqlarda mana bitta-bitta aytishni boshladik, Xudo xolasa. Ko'ramiz Xudodan deyarli. Tushunarli. Demak, hozir sizning gaplaringizdan kelib chiqyapti. U vaqtda asosiy tirikchilik xonandalari umuman san'at ahlini to'y bo'lmagan. Yo, to'y bo'lgan, bo'lmagan emas, to'y bo'lgan. Hozir u vaqtda ikkiga ajragan edi. San'atkorlar ikkiga. Hozir hammasi bitta bo'lib ketgan-ku. U paytda abdenni ikkiga ajragan to'ychilar, to'ych sastav. Bu qo'polroq qilib aytganda shu otarchi deb qo'yishadi. Shular alohida boshqa sastav. Bu estrada, milliy estrada, estrada alohida edi bular. Bular konsert, ko'proq konsertdan daromad topgan bular. Viloyatlarda konsertlar qilishadi. Shulardan daromad topardi. Bular otarchilar to'ylardan. Hozirgi davrga kelib, hozir ikkalasi bitta bo'lib ketgan. Bitta bo'lib ketib turib, bu yoqda konsert bo'lmaydi-da, faqat to'ydan birroq, u paytda birroq degan narsa bo'lmasdi. Hozirgi davrda birroq. Bitta to'yga borsangiz, 100-100 ta qo'shiqchi turadi. Qo'shiqchini ko'rib qo'rqib ketasiz. To'g'risida. Shular o'zini hurmatini bilib, reklamani qilyapsan, to'yga bormas, bor. Ko'proq shu konsertga o'zini tortsa, meni o'ylashim bo'yicha yana ham zo'r bo'lardi. Bor unaqalar. O'zbekistonda mana ko'rib kelyapman. Yosh ukalarimiz mana chiqibdi, ko'rdim. Barmoqda sanali bolalar bor ekan, mana ko'rdim. Kimlar hammasidir. Endi O'zbekistonda kim desam bo'ladi? Mana hozir Shohruxxon mana. Shohruxxon gap bo'lishi mumkin. Biz uni masalan maqtashmas, boshqa qilishmas, ijod qilyapti, mana konsertlarni ham vaqtida qilyapti. Shohruxxonga mana ishini, ijodini ozgina kuzatib turaman, gap bo'lishi mumkin emas. Bo'ldi. Hozir endi o'zimga yoqqanini aytmoqchimanda, hali konsertlar qilib, yaxshi gap bo'lishi mumkin emas. Qolgan san'atkorlarimiz ham shu konsertlarni qiladi. Istiqlol saroyida konsertlarni qiladi-da, bitta konsert beradi. Bo'ldi. Keyin viloyatlarda Jizzaxga borsa qanaqa zo'r joylar bor, Samarqandga borib konsert bersa qanaqa, Buxoro, Xorazm. Shunaqa narsalar qilmaydi-da, Istiqlol konsertda bir marta konsertini beradi. 10 kundan keyin to'y yurgan bo'ladi. Shu to'y, pulga bunchalik berilma. Xudo o'zi rizqingni berib qo'ygan. Xohlasang ham, xohlamasang ham, shu rizqingni Xudo beradi. Faqat barakasini ber deb Xudodan so'rash kerak. Deb aytgim keladi, endi iloji yo'q. Biri yaxshi ko'rsa, biri yomon ko'radi. Odam hozir 5 qo'l baravar emas-ku, shuning uchun. Tushunarli. Sinfdoshi nechanchi yil aytgansiz? Sinfdosh qo'shig'imiz biz to'g'risi u paytda juda kichkina bola edik. 89-yil yillari. Shu maktablarda aytib yurardik-da maktab paytlarida, maktab davrlarida, u maktabdan bu maktabga borib, yana boshqa maktabga borib. Demak, juda ham yosh bo'lgan paytingiz ekan. O'sha juda yosh edi. Mana hozir endi nisbatan endi men biladiganim o'zi umuman nisbatan boshqa qo'shiqlaringizga qaraganda tirikroq, shu paytgacha yetib kelgan shu Elsin Toshda eng nimasi menimcha. Sizningcha qaysi qo'shig'ingiz? Menim o'ylashim bo'yicha bitta bu qo'shiq bo'lmasa boshqa qo'shiq deya olmayman-ku. Ko'proq bizni elga tanitgan qo'shiq
Nilüfar qo'shig'i bilan qizcha 15 yoshda qo'shiq bo'lgan. Elga tanitgan shu. Hozir demak, xudo xolasa jon ijroda kuylab berasiz. Qo'ldan kelganicha, hozir ancha yillar bo'lib ketdi. Qo'llarimiz ham shu qadar chiqib ketgan. Avvalan bor birinchi o'rinda muxlislarimizdan uzr so'raymiz. Qo'ldan kelganicha rioya qilib beramiz. Bir kupletini rioya qilib beramiz. Mana bugun hammani ko'zida yosh. Ajralishar bir-biridan sinfdosh. Maktab binosi ham turar xomish. Bu ko'z yoshlarga berolmay bardosh. Ey sinfdosh, ey sinfdosh, unutma do'stlaringni. Eslab yuraylik maktab chog'larini. Ey sinfdosh, ey sinfdosh, unutma do'stlaringni. Eslab yuraylik maktab chog'larini. Bu kunlar endi qayta kelmas. Balon darslardan qochishlar bo'lmas. Lekin bularning ham o'zgashti bor. Bu dargohdan hech kim ko'nglin uzolmas. Ey sinfdosh, ey sinfdosh, unutma do'stlaringni. Eslab yuraylik maktab chog'larini. Ey sinfdosh, voy sinfdosh, unutma do'stlaringni. Eslab yuraylik maktab chog'larini. Eslab yuraylik yaxshi odamlarni. Ey rahmat. Rahmat, kattakon rahmat. Endi qo'ldan kelganicha hozir hamma baribir anchadan beri haligi nima deydi? Intervyu bermasdan hayajon, baribir hayajon bo'lsa-ki odamda ko'tarilish bo'ladi. To'g'ri, to'g'ri, to'g'ri. Bu meningcha hozir birinchi intervyu, to'g'rimi? O'sha birinchisi shu. Birinchisi mana sizlarga nasib qilgan ekan. Biz bilan ko'rishingiz. Albatta. Sizlar bilan ko'rishingiz bizga nasib qilgan ekan. Xudoga shukr. Xudoga shukr, behisob shukr. Behisob shukr, mana yetkizganiga shukr. Xudo xolasa yaxshi ketadi. Shu qo'shiqlar hozir. Mana bir yildan oshdi demak, to'g'rimi? Ijod, yana qayta ijod boshlaganingizga. Bir yil bo'ldi-da. Bir yil bo'ldi. Endi mana boshlandi. Endi harakatlar, niyatlar qanaqa? Endi harakatlar avvalo Xudo, lekin shu oldinga qarab talpinish shu. Endi bilmayman endi bu oldingi darajaga niyatim bor, oldingi darajadan ko'ra yana sal teparoq pog'onaga chiqmoqchi niyatim bor. Baribir Xudodan ekan, omad kelmasa baribir hech gap emas. Xudodan so'rab qolaman birinchi o'rinda. Lekin harakatdan to'xtamayman. 9 yilda shou biznesda nimalar o'zgaribdi? Shou biznesda 9 yilda nafaqat shou biznes, hamma yerda o'zgarish juda ham katta. Shou biznesda yosh xonandalar ko'paydi. Kimdir O'zbekiston xizmat ko'rsatgan artist bo'lgan, kimdir xalq artisti bo'lgan, yana kimdir yangi stilda qo'shiq aytgan. Xullas, o'zgarish juda ham ko'p bo'lgan. Endi baribir hammani o'zini o'ziga yarasha o'zini muxlislari bor. Bizni ham to'g'risini aytsam, mana endi bu narsa esimdan chiqib qolibdi, hali aytmoqchi edim bu gapga. Endi men o'zim sizdan oldinroq o'zim o'tdim. Bu qo'shiqlarni mana Nilufar qo'shig'imizni shu lablaringni endi kim yopar Nilufar jonim meni Nilufar shu qo'shig'ini so'ramasdan aytadida ko'pchilik. Xo'p, gap yo'q, shunchalik hurmat qilasan ekan, shunchalik
qo'shiqni yaxshi ko'rasan ekan, nimaga kelib so'ramaysan? Buni egasi kim? Bu qo'shiq qanday yaralgan? Buni qiyinchiligi, bu qanaqa voqea, bu kimni hayotidan olingan? Nimaga odamlar so'ramaydi? Shunga haqolasiz-da. So'ramasdan endi men shu ochiq gapirishni yaxshi ko'raman-da. So'ramasdan mana xorazmli u bolani vafshe tanimayman. Kim u bola? Qayerdan kelgan u bola? Meni yo'paramga chiqmayapti u bola. Bir kelmaydi ham. Nilufar qo'shiqda aytibdi. Kim? Buniyot Saidov degan ekan u. Kim u? Men tanimayman u bolani. To'g'risida ustozimanmi? Yo shogirdimmi? Hayotda ko'rishmagan. Hayotda ko'rishmaganman. Xo'p, muxlisim bo'lgandir, misol uchun. Endi hozir u odam bilan ko'rishadigan bo'lsangiz, muxlisiz bo'lganman dedi. Men gaplashmasdan oldim bilan. Bitta bu emas. Bu boladan ham juda xafaman-da, to'g'risida. Bir og'iz hurmat qilib kelib so'ramasdan qo'shig'ini avtorski qo'shig'ini aytib, yana undan tashqari klip ham syomka qilib, uni efirga ham beribdi-da. E undan tashqari shu 9 yil qamoqdalik paytimda как будто мен to'g'risi yo'q bu dunyodan uje yo'qman deb o'ylab Mohim degan qo'shiqchi qiz bor ekan. Tanimayman bu qiz. Kim bu qiz? Bu qiz ham o rashq bunchalar shirinsan shirin degan qo'shig'imiz bor. Shu qo'shiqni so'ramasdan qanday uyatmasdan u qiz bola bo'lsa qo'shiqda aytibdi. Xo'p, mayli, yana bitta qo'shig'imizni aytibdi. Xayr degan o'ksib qoldi aldangan qalbim degan qo'shiqni aytibdi. Kim u qiz? Qayerdan keldi u? Nimaga bir og'iz so'ramaydi? Meni mana ko'rdi, mana televizionga chiqishni boshladim. Biroq o'z kelib oldimdan o'tgani ham yo'q. Men shulardan xafa bo'laman xolos. Shunaqa insonlardan xafa bo'laman. Bunaqa insonlardan har narsa kutsa bo'ladi-da. Bu hurmat, mehr oqibat oldin ko'p bo'lardi. Hozir nima o'zgarishlar bo'pti deganingizga savol. Hozir 9 yil qamoqdan chiqqanimdan keyingi o'zgarishlar odamlarda mehr oqibat yo'qolib ketibdi. Oldinlari mehr oqibat bo'lardi. Odamlar bir narsani olishdan oldin egasidan so'rardi. Bu kimiki bu? Maylimi? Uka, aka, amaki, osam maylimi? Aytsam maylimi? Deb so'rardi. Hozirgi vaqtda mehr oqibat ko'tarilib yo'q bo'lib ketgani uchun odamlar bir-biriga quloq solmayapti. Muallif hurmati bo'lgan davr. Ha, oldin muallif hurmati bo'lgan. Hozir mualliflik bo'lsa ham qo'rqmaydi. Farqi yo'q. O'zbek konsertga borib, daje ularni aytdim. Shunaqa qo'shig'imni mana sizlardan litsenziya oldim. Mana litsenziyam bor, to'g'rimi? To'g'ri. 4-chi kategoriya 1-chi anaqasini berar ekan, Hudsovetdan o'tdim, как положено ikkita qo'shiq aytdirdi, hammasi o'tirdi, aytdim, o'tdim Hudsovetdan litsenziyani berishdi. Shu paytda aytdim, avtorski shu 100 tadan oshiq qo'shiq, 150 tacha qo'shiq bor, o'zimiki, o'zimiz yaratganmiz. O'zimizni ichimizdan chiqqan qo'shiqlar. Shu qo'shiqlarda shunaqa Mohim degan qizimiz aytibdi, Buniyot Saidov degan bola aytibdi, "Ey, qolganlarini aytmayman. Men hozir qolganlari keldi oldimga." Lekin bular shu kemasdan shu reklama qilib, hozirgacha YouTube'larga qo'yib, hozirgacha shu qo'shiqlaridan foydalanib yurganiga juda katta ularga ham aytdim, xafa bo'ldim-da. Ularga aytsam bo'ldi, tegishli choralarni ko'ramiz dedi-da, yana ular tegishli choralarni ko'rmadi. Yana shundayligicha tashab qo'ydi. Mana hozirgacha mana aytib to'ylarda, konsertlarda aytib yuribdi. Aytsin, mayli, mazasini qilsin. Lekin demoqchiman, hozirgi gapingizga gap shu mehr oqibat yo'qib ketibdi-da. Bu ham o'g'irlik-da. Bu o'g'irlik hisoblanadi bu ham. Birovni mulkiga ko'z olaytiryaptimi? Bu ham jinoyat. To'g'risida, albatta. Va bu misol uchun siz buni qancha harakat qilgansiz? O'sha paytda buni qo'shig'i hit bo'lishi uchun qanaqa harakatlar bo'lgan? Buni shunchaki foydalanish bu albatta. Ishonasizmi? Gapingizni bo'ldim, uzr. Mana masalan 20 ta qo'shiq qilgan bo'lsak, misol uchun 20 ta qo'shiq. 20 ta qo'shiqni ichidan shu qas qo'shiq qo'shiqlar shlager bo'ladi. Qas qo'shiq hit darajasiga chiqadi deb kunduzini kunduz, kechpayt demasdan, uflamasdan shu tanlab chiqqan qo'shiqlarimizda bu. Tushunyapsiz? O'zimiz yozganmiz, o'zimizni sevgan qizimizga yozganmiz shu qo'shiqni.
u qanday u sevgan qizimga yozgan qo'shig'ida u qiz bola aytadi. Shu jahli chiqadi endi tushunarli. Astag'firulloh deysin, nima deysin, iloji yo'qda. Tushunarli. Iloji yo'q. Shou biznesda do'stlaringiz bormi? Shou biznesda anorog'i qolganmi 9 yildan keyin? To'g'risini aytsam, shou biznesda hali do'st. Endi 9 yildan keyingi voqeadan keyin do'st hali tanlaganim yo'q. O'zimga munosib, o'zimga yarasha, o'zimga gapi-gapimga tushadigan, mehr-oqibatlik, yaxshi yomon kunda oldizda turadigan, oilasidan xabar olib turadigan shunaqa do'stlar bo'lsa, endi chiqib qolar endi. Hozircha yo'q. O'sha paytda do'stlaringiz bo'lgan, to'g'rimi? O'sha paytda do'stlarim bo'lgan. Endi ularni mana sizga shu davrda bolalar guruhi, Shahzod guruhi, Shams guruhi, shular hammasi do'stlarim bo'lgan. Otabek Madrahimov, hammasi shular bordi, keldi bo'lgan. Shu oilangizdan xabar olib turganlar bo'lganmi? Oilamdan xabar olib turgan yo'l paytimdami? Yo'q, unaqasi bo'lmadi. Yo'q, bo'ldi. Qo'shiqchi oshnammas u. U do'stim, biznesmen bola. Shokir degan oshnam bor, juda yaqin. Bitta shu og'aynim do'stim bor ekan. Shunga gap bo'lishi mumkin emas. Shu issiq sovuqdan xabar olib, yaxshimisan, yuribsanmi deb turdi. Alloh rozi bo'lsin. Juda ham bu ikki dunyo esdan chiqmaydigan ish qildi. Xudo xolasa sog'-salomat yurib tursa, qo'limizdan kelganicha do'stimga ham yaxshi edi, ayamga ham qo'limdan kelganicha. Yaxshi odam. Endi bu savolga javob berasizmi, bilmadim. Qamalish sababi nima bo'lgan? Endi o'zini, har kim o'zini oqlash noto'g'ri narsa. Haqiqat. Aslida demoqchiman, hamma narsani ochib, oshkora aytayapman. Shunaqa ko'proq tushunmayman shu qo'shiq aytsam shunaqa holatlar bo'ladi-da. Shu konsert bo'lgan, konsertda litsenziyani vaqti o'tib ketib qolibdi. Biletlar registratsiya qilinmagan. Shunaqa gaplar bilan jinoiy ish qo'zg'algan. O'zi asli to'g'ri biletlar registratsiya qilingan edi. Hamma yo'q bo'lgan. To'g'ri litsenziyani, to'g'risini aytsak, litsenziyani vaqti 3-4 oy o'tib ketib qolgan ekan. Shundan jinoiy ish qo'zg'algan. Shundan keyin ozgina ko'chada yaqin do'stlarimiz bo'lgan u davrda. Shular bilan yurgan vaqtimizda mashinada pul bor deb aytgansan, nakolka bergansan deb u jinoyatni ham qo'yib turib, tuhmat bo'lganda, tuhmat qilib endi tuhmat desam o'zini oqlayapti deydi ko'pchilik. Endi bu yerda haqiqat gapirilyapti-da. Bosqinchilikni qo'yishgan. Shu san'atni bezlitsenziya konsert bergansan-da, shunaqa bir qator jinoyatlarni qo'shib turib, shu yerlarga jo'natishdi. Mana shu yerlardan ham sog'-salomat keldi, Xudoga shukr. Orta qolgani rost bo'lsa-da. Yetkizganiga shukr. U yoqda eng ko'p so'raladigan qo'shiq qaysi bo'lardi sizdan? Qanaqadir qamoqxonada ijod qilganman dedingiz, to'xtatmaganman dedingiz. Qaysi qo'shig'i agar mumkin bo'lsa ijro qilib bersangiz? Yo, yetta u joyda bu ko'cha bilan u joylarda farqi juda ham katta. Yillarda qo'shiqlarni so'rashgan, endi haqiqatda muxlislarimiz bor ekan. Shunchalik hurmat qilishib shu yerga borsak, daje shu xodimlarimizga ham juda katta rahmat. Avvalambor shu prezidentimizga rahmat. Shu borganimizda shu qo'shiq aytganimni tanishib, xodimlar hurmat qilib, shu klub degan joy bor. Shu klubda ishga olishdi. Shu yerda qo'shiq aytaman, hofiz bo'lganman.
nima deyam, ko'chada nima ish qilgan bo'lsa, shu ichkarida ham shu ishini davom etdim. Qiynalmadim, xudoga shukr. Hamma yo'q yaxshi, sog'-salomat mana chiqdik. U paytda hammasi tanigani uchun shu taniqli qo'shiqlarimizni juda ko'p so'rashardi. Mana shu ko'proq ayriliq haqida qo'shiqlarimiz so'rardi. Endi mana lablaringda endi kim o'tar Nilufar deb ko'pchilik uzoqda ayoli kimnidir, kimnidir yaxshi ko'rgan qizi uzoqda. Shu qo'shiqlarni iltimos qilishardi, aytsam uydagilar eslashardi-da, endi yetti hozir gapirsam chuqur kirib ketib qolaman. U yetti qo'shiqlarda shu ko'proq shu sog'inch haqida qo'shiqlarni so'rashardi. Keyin bir kuni hozir agar ijozat bersanglar, qo'shiqni albatta, albatta. Tresda nimada o'tiruvdik? Shu sektor deb bo'ladi. Ichkarida o'tirgan vaqtimizda Tresda bitta qo'shiq chiqib qoldi. Shu qo'shiqni eshitib juda odamni ichiga kiradigan qo'shiq ekan. Xayrulla Hamidov men bilan birga bo'lgan. Xayrulla Hamidov bilan ham suhbat bo'lib, Tresda ko'rib o'tirgan vaqtimizda shu qo'shiq chiqib qoldi. To'xtang, to'xtang dedim. Shu qo'shiq menga yoqib qoldi dedim. Shu qo'shiqni dedim boshlanishini olib turib, qolganini boshqa so'z yozsangiz bo'ladimi desam, bo'ladi dedi. Keyin bitta qo'shiqni yozuvdi. Endi hozir qo'ldan kelgancha xirgoya qilib beraman. Hozir u Xayrulla Hamidov bilan juda yaqin do'stim. She'rlar yozadi. She'rlarini mana albatta qilib mana chiqarishni boshladik. Hozir bitta mashhur qo'shiqni juda ham yaxshi ko'radi muxlislarimizga. Agar bu aytilgan qo'shiq, bor qo'shiq bu. Askar qo'shig'i deyilgan. Bu mana aytishgan shu qo'shiqni eshitib turib, bunga qiziqib shu Xayrulla Hamidovga aytdim. Yana bitta so'z yozildi. Salom ona, ona jongina. Yana sizga yozmoqdaman xat. Salomatmi aziz otam ham? Ukalarim yurgandir xushvaqt. Salom ona, ona jongina. Yana sizga yozmoqdaman xat. Salomatmi aziz otam ham? Ukalarim yurgandir xushvaqt. Salomatmi keliningiz ham? Farzandlarim o'ynab yurgandi. Ko'cha kuyda o'rtoqlariga men haqimda so'ylab yurgandi. Salom ona, ona jonginam, yana sizga yozyapman maktub. Sochingizda oqlar ko'paydi, men gunohkor o'g'lingiz kutib. Salom ona, ona jonginam, yana sizga yozmoqdaman ham. Salomatmi aziz otam ham? Ukalarim yurgandi xushvaqt. Juda ham ta'sirli qo'shiq. Shu qo'shiqda demoqchiman, shunaqa ta'sirli qo'shiqlar bo'lib qolsa, shu Xayrulla akam ham do'stim. Shu bilan maslahatlashib qo'shiqlar ko'p qo'shiq yaratdik. Xorazmdan juda ham yaqin bir akam bor, Zoir Turdiyev degan. Shu xullas 100 taga yaqin qo'shiq yaratganmiz. Endi qo'ldan kelganicha mana endi ijod mana qadam qo'ydik ijodga. Asta-sekinlik bilan shu qo'shiqlarni muxlislarimizga yetkazib beramiz. Xudo xohlasa endi ijod Toshkentda bo'ladimi yoki Andijonda? Yo'q, endi ijod to'g'risini aytish kerak-da. Ijod baribir poytaxtda bo'lsa, keyin elga tanilmas. Andijonda bo'lsa, yana to'y yurishga to'g'ri keladi. To'y hozir kerak emas hozircha. Keyinchalik ham mo'jiz kerak emas deb. Hozir ijod, ijod va yana ijod. Tushunarli. Oilangiz haqida. Oilam haqida mana 2 ta o'g'il, 2 ta qizim bor. Ayolim bor. Shirindan chaqa farzandlarim bor. Xudoga shukr. Hamma yo'q, yaxshi, zo'r.
Hozir menimcha san'atdan boshqa ham qanaqadir ishlaringiz bor. Albatta. San'atdan boshqa ish bo'lmasa hozirgi paytda juda ham qiyin. Shu ko'proq shu biznesga ham qiziqaman. Shu biznes bilan shug'ullanib turaman. Shu erkak kishiga 40 hunar oz deganda shu qo'ldan kelgancha shu biznes ham bor. Har xil bizneslarga aralashib, tadbirkorlik, tadbirkorlarni qo'llab-quvvatlash yili bo'lib, mana prezidentimiz aytganidan beri mana shu tadbirkorlikni qilib rizqimizga yarasha, Xudoga shukr bo'lib turibdi, yaxshi, yomon emas. Bunga qo'shimcha san'at. San'at. San'at to'g'risini aytganda o'zim uchun hobbi qilmoqchi edim. Qiziqish baribir kasalligi u yomon juda bu endi bilmayman, har kim har xil tushunadi. San'atda masalan nonini yegan odam, haqiqiy nonini yegan odam bu san'atni tashlab yordim deya olmaydi. Tashlagan taqdirda ham nimadir yetmayotganga o'xshaydi. Yuragingiz og'risa shu dori ichmasangiz to'xtatib qolay, og'rig'i bosilmaydi-ku. Shunga o'xshab bir nimadir kamchilik, nimadir yetmayotgan. Men boshqa biznes qilib, boshqa biznesdan yaxshi daromad topib zo'r bo'lgan taqdiringizda ham bu san'at bundan ko'ra daromad past bo'lsa ham bu narsa sizni chaqiradi, shunaqa chaqirar ekan. Endi bu hamma san'atkorda bormi yo'qmi bilmayman, lekin meni o'ylashim bo'yicha shu haqiqiy san'atkor shunaqa bo'ladi. Bu bor narsa. Shu agar mumkin bo'lsa shu Nilufar deb nomlangan qo'shig'ingizni ham aytib bersangiz. Nilufarmi? Nilufar qo'shig'imiz ham juda muxlislarimizga yaxshi taniqli qo'shiq bo'lgan. Endi hozir avvalambor uzr so'rayman yana bir bor muxlislarimizdan. Qo'ldan kelganicha menimcha barchalari to'g'ri tushunishadi. Endi hozir ancha yillik tanaffusdan keyin bu intervyu bo'lyapti va qanaqadir hayajon ham bor. Juda kuchli. Bizlar shu juda iltimos qilib chaqirib nima qildik. Shunga endi to'g'ri tushuninglar. Hozir mana gitara bo'yicha ham, hozir boshqa sozanda ham o'zlari chalib aytayaptida, qanaqadir kamchiliklar bo'lsa mabodo biz ham uzr so'rab qo'yamiz albatta. Qani qani deganimda qo'yadi labin labimga va aytardi jonim biz birga ajratolmas hech kim hech qachon men ham ishongandim sizlaringga qara to'yolmasdim ko'zlaringga kechir andijonim qizlaringga ishonmayman endi hech qachon lablaringdan endi kim o'par lablaringdan endi kim o'par jonim meni Nilufar jonim meni Nilufar har kun seni ko'rgim kelar lekin buni iloji yo'q shunaqa qo'shiqlaringizdan bor. Rahmat, rahmat aka. Avvalo shu taklifimizni yerda qoldirmagani uchun kattakon rahmat. Rahmat. Ijodingizga hamisha omad yor bo'lsin. Xudo xolasa bu intervyumiz muborak ro'za-i Ramazon oylarida e'lon qilinadi. Menimcha dastlabki kunlarda muxlislarga umuman mana ijodga kirib kelyapsiz. Sizni biladigan do'stlaringizga barcha-barchasiga tilaklaringiz. Birinchi o'rinda yurtimiz tinch bo'lsin. Ilohim. Osmon musaffo bo'lsin. Undan tashqari muxlislarimizga tilaklarim hech qachon umidvor bo'lmanglar. Ishonch qalbingizda, qalbingizdan nimani so'rayotgan bo'lsa, qalbingizga ergashinglar. Yoningizdagi yaqinlaringizga emas, qalbingizga ergashsiz, shundagina yutib chiqasiz. Hammasiga omad tilayman. Ularni, muxlislarimni juda ham yaxshi ko'raman. O'ylaymanki, qo'shiqlarimni eshitib, maza qilib, tez kunlarda dam oladigan umiddaman.
Rahmat kattakon. Salomat bo'ling. Qaysidir savolimiz bilan mabodo ko'nglingizni ortib qo'ygan bo'lsak, uzr so'raymiz. Xudo xolasa yangi ijod mahsullarida, xudo xolasa konsert dasturlaringizda ko'rishamiz degan umidamiz. Tez kunlarda ko'rishamiz degan umidamiz va niyat qilib qolamiz. Rahmat sizlarga. Rahmat kattakon. Azizlar, barchaga kattakon rahmat. O'zlaringizni ehtiyot qilinglar, eslatib o'tamiz. Bizning hamkorimiz Ritm erkaklar kiyim do'koni. Ularga ham o'zimizni minnatdorchiligimizni bildirib qolamiz. Rahmat kattakon.